Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum aziz yurttoshlar. Hurmatli tele tomoshabin do'stlar. Otalar so'zi aqlning ko'zi ko'rsatuvining doimiy muxlislari. Yaratganga shukrlar bo'lsin. Sizlar bilan yana yuz ko'rishib turganimizda bag'oyat minnatdorman. Azizler, bugün ham sizler bilen bir xonadonda sodir bo'lgan bir voqea haqida gaplashamiz. Mulohaza qilamiz. O'zimiz uchun bu voqeadan saboqlar olamiz. Aslida dasturimizning maqsadi ham ana shu. Bugun mavzumuz ham avvalgi mavzularimizning bevosita davomi. Yana bugun mehru oqibat insoniylik haqida gaplashamiz. Zero insoniylikning cheki chegarasi bo'lmagani kabi bu haqda qancha ko'p gaplashilsa ham shuncha foyda. Dasturimizga ba'zida xatlar keladi. Maktub bituvchilar nogiron farzandi, akasi, ukasi yo biron yaqini borligi ular bilan yuzaga kelayotgan muammolar haqida bizga yozishadi. Va tabiiyki, bu muammolarni qanday hal qilishga maslahatlar so'rashadi. Afsuski, bu borada chetdan maslahat berish juda ham mushkul va hatto noto'g'ri deb hisoblayman. Bunaqa muammolarni har bir oila o'zi hal qilish kerak. O'zi xulosa qilish kerak. Nega bunday deyapman? Bugungi novellamiz qahramoni bo'lgan Akmal ham xuddi shunday vaziyatga tushdi. Turli maslahatlar berildi unga. Ammo oxir oqibat qarorni o'zi chiqardi. Yaxshisi novellani birgalikda tomosha qilsak-da suhbatni keyin davom ettirsak. Marhamat. Ana, doktorimiz geldi. Bezovta bo'lmanglar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz qizim? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Men keldim. Sizni sog'inib qolaman-da qizim. Shuning uchun tez-tez kelib turasiz, xo'p? Xo'p, men ham sizni yaxshi ko'raman. Oyog'ingiz og'rimayaptimi qizim? Hech ham og'rimaydi. Yaxshi, hech ham og'rimasin. Doim shunaqa kichkina bo'lib turaveradi. Voy. Nimaga bunaqa deysiz? Yangi tuflik kiygim kelyapti. Avvalgi tuflim oyog'imga haliyam sig'adi. Yangi olish uchun oyog'im ozgina o'ssa edi. Zo'r bo'lardi. Pantsiga borib don olardim. O'sha pantsiga boradan olaversiz bo'ladi. Uni uchun oyog'ingiz o'sishi shart emas qizim, xo'p? Voy, axir bu tuflim eskirmadi-ku. Ikkita yangi tuflim bo'lsa shart emas. Siz yaxshimisiz, singlim? Men yaxshi. Akmaljon, sizda gapim bor. Ha? Ko'rishamiz? Xo'p.
Endi Akmaljon, men aytishni xohlamasdim-ku, bu meni burchim. Xullas, tashxis bunday. Farzandingiz tug'ma genetik kasal. U tengdoshlariga qaraganda rivojlanishdan ancha orqada qolyapti. Keyin kelajakda aqli ham bolalarcha qolishi mumkin. Suyaklari juda ham nimjon. Doktor, buni davolasa bo'ladimi? Biror shifoxonani tavsiya qila olasizmi? Akmaljon, meni to'g'ri tushuning. Endi qizingizda o'zgarishlar bo'lmaydi, deyolmayman, avvalambor xudo. Ko'nasizmi, yo'qmi, bu albatta sizning xohishingiz. Meni vazifam esa sizga bu gaplarni aytish. Qizingizga qarashga qiynalmayapsizlarmi? Yo'q, qiynalmayapmiz. Ayolim qarayapti. Hali qiynalyapman demadi. Men o'zim ham vaqti-vaqti bilan yordamlashib turaman. Buning ustiga qaynonam ham qarashib turadilar. Ayolingizga hech e'tibor berdingizmi? Avvalgidan ancha o'zgargan. Rangi ozgina oqargan, lekin yuziga chiqarmayapti. Yo'q, u har doimgidek. Ko'zlariga qarang, ko'zlari ichiga botib ketgan. Doktor, uni yaxshilanishi uchun nima qilishim kerak? Bilasizmi? Dilnozani maxsus bolalar uyiga topshiring. Nima? U yerda uydagidan ham yaxshi qarashadi. Yo'q, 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 hech qachon. Men bunday qila olmayman. Hatto xayolimga ham keltirmayman. Akmaljon, u yerda parvarish yaxshi. Shifokor nazoratida bo'ladi. Maxsus enagalar qaraydi. Nima, siz mendan bolamdan voz kechishimni so'rayapsizmi? Men sizga voz keching demayapman. Xohlagan paytingizda borib qaraysiz, e'tibor berasiz. Akmaljon, ayolingizga achinmaysizmi? Achinaman. Unga o'zim yordamlashaman. O'zim qarayman. Hamma e'tiborimni unga qarataman. Yaqinda farzandli bo'lasizlar. Unga kim qaraydi? E'tibor, vaqtingiz yetadimi? Opa, siz... Men sizga tajribamdan kelib chiqib aytayapman. Xulosa chiqarish esa o'zingizdan. Xo'p, hozir qarayapsiz. Yoshi katta bo'lganda ham qaraysiz. Keyin boshqa farzandlaringiz ham katta bo'la boshlaydi. Sizlar har doim e'tiboringizni Dilnozaga qaratasizlar. Qolgan farzandlaringiz esa chetda katta bo'laverishadi. Qara, qara deb nuqtay berganingizdan keyin ular sizlarni ham Dilnozani ham yomon ko'rib qolishadi. Mehrsiz o'shishadi. Keyin ulardan mehr kutmang. Meni gaplarim shu. Dadasi, nima dedi shifokor? Xullas shifokor menga boya shu gaplarni aytdi. Men noroziman. Hech qachon Dilnozani nogiron bolalar uyiga bermayman. Meni sog'lig'im yaxshi.
Menga ham oson bo'lmadi Laylo bu gaplarni senga aytish. Menga qarang. Qo'ni-qo'shnidan uyalmaysizmi? Ha? Bolasini boqolmabdi. Nogiron bolalar uyiga oborib tashlab kelibdi. Deyishidan uyalmaysizmi? Uyalaman. Lekin sen ham meni to'g'ri tushungin. Men hech narsani tushunmayman. Hech narsani. Bolaga o'zim qarayman. Agar bolaga qarash sizga og'irlik qilayotgan bo'lsa, men seni o'ylayapman. Ey, meni o'ylamang. Tushunyapsizmi? Meni o'ylamang. Men yaxshiman. Laylo. Alo. Dadasi, qayerdasiz? Tez uyga yetib keling. Nima bo'ldi, tinchlikmi? Dilnozaning mazasi qochib qoldi. Tez keling, iltimos. Hozir boraman. Akmaljon. Qizingizni organizmi sog'lom bolalarnikidek emas. Immun tizimi juda ham past. Bilasizmi? Hattoki sal cho'chish ham unga qo'rquvdek yomon ta'sir qiladi. Qo'rquv esa bugungidek mana shunday ruhiy zo'riqishga olib kelishi mumkin. Nega? Nega qo'rqadi? Ay, menda. Boya ketayotganimda chiroqni yoqish esimdan chiqibdi. Shuning uchun sizlarga aytyapman. Dilnozani maxsus bolalar uyiga beringlar deyapman. Vaziyat bugungidek takrorlansa, yonida hech kim bo'lmasa, unda nima bo'ladi? Opa, men har doim o'zi yonida bo'laman. Faqat boya ko'zim ketib qopdi. Sizlar xato qilyapsizlar. Qizingizni omonat joniga
bir itibar bo'lyapsizlar. U hech qachon yolg'iz qolmasligi kerak. U o'zini eplay olmaydi, o'tanimjon. Axir men kabi shifokor doim yonida bo'lmasa, uyingizda bu sharoit yo'q hozir. Axir be'e'tibor bo'lib, o'z bolalarini o'zingizlar nobud qilib qo'ymanglar. Nega tushunmayapsizlar? Nega? Dilnoza qarovsiz qolsa, axir qarovsiz qolsa, hatto o'lib qolishi ham mumkin. Dilnoza maxsus bolalar uyida hamshira nazoratida bo'ladi. Buni o'ylab ham o'tirmasdan tezroq hal qilish kerak. Mayli, yaxshi qolinglar. Sizni kuzatib qo'yaman. Yaxshi, boring. Mana qizim. Sen yaxshi ko'rgan o'yinchoq, ona qizim. Dada, menga yana o'yinchoq berasiz? Albatta beraman. Faqat sen bu yerda opalaringni aytganini qilib o'tirib turasan. Dada, bugun ketamiz. Ha, ketamiz. Ketamiz. Ketamiz, onasi? Ha, qizim. Faqat bitta sharti bor. Sen shu yerda kutib turasan. Men oyini doktorga ko'rsatib kelaman. Xo'pmi? Bo'pti. Demak, sen bilan kelishdik. Ha. Ketdik. Dur. Mayli qizim. Yaxshi qol. Dadasi, endi nima bo'ladi? Laylo. Tashlab ketganimizni bilsa qanday ko'nadi? Ilojsiz ekanimizni bilasan-ku. Oye. Men ham ketaman. Sosman. Dada. Qizimizni ham, o'zingni ham qiynama. Yura qol. Bola. Ketdik.
Yaş oturursam Leylo. Mastava qilyapman. Yaxshi. Vaqt o'tishi bir ham qiyin bo'lyapti. Kızımızını alıp geleylik. Leylo, şifokorning gapini o'zing eshitding-ku. Yana bir ikki e'tiborsizlik bo'lsa, nima oqibatlarga olib kelishini ham aytdi. Dilnoza u yerda yolg'iz qoldi. Bu siz nima qiladi? Qanday chidaydi? Sabr qil. Bir ikki kunda ko'nikib ketar. Ko'nikmasa-chi? Gitmaganman. Doim yoningda bo'lganman-ku. Men esa oyim bilan dadam shu yerga tashlab ketdilar. Men ularni xafa qildimmi? Ay, dadam bilan oyimni yaxshi ko'raman. Meni yomon ko'rib qolishdimi? Unda nega tashlab ketishdi? A? Nega? Oyim bilan dadam mendan xafa bo'lishgan. Menga tufli olib bering deganimga xafa bo'lishdi. Menga hech narsa kerakmas. Tufli ham kerakmas. Oyijon, dadajon, meni olib keting. Dadasi, havoyam sovib qoldi. Uyga kiring. Leylo. Ertaga yo'q borib, qizimizni olib kelaman. Thank you.
Yürüyün. Uyga kira qolaylik. Assalom. Akmal Sharipov siz bo'lasizmi? Dilnoza Sharipovning dadasi? Ha, men bo'laman. Sizga bog'lanishga harakat qildik. Biroq telefoningiz o'chiq ekan. Dilnozaning biroz tobi qochdi. Ruhiy zarba shekilli. Tez yetib kela olasizmi? Tushunmadim. Nega masas qochadi? Nima bo'ldi unga? Kelsangiz bilasiz. Iltimos, tez keling. Xo'p, hozir yetib boraman. Laylo. Laylo. Dadasi, qizimizdan ajrab qolsak nima bo'ladi? Ey xudoyim, nega o'sha kuni tashlab ketding? Olib ketsak bo'larkan. Ey xudoyim, nega o'sha kuni shifokorning gapiga kirdik o'zi? Shifokor bilishi kerak edi. Nima? Meni umrim mana shu nogironga qarab yashash bilan o'tib ketish kerakmi? Charchadim. Doim bir gapni qaytaraverasiz. Akangga qara, akangga qara. O'g'lim, jim bo'l. Jim bo'l. Nima o'g'lim? Hatto yoshligim qanday o'tganini eslolmayman ham. Esimni taniganimdan beri mana shu nogiron akamga qarayman. Kiyimlarni almashtiraman, yuvintiraman. Oyi, hatto ko'chada o'rtoqlarim gapiraverib bezdirib yubordi. Mana shu nogironni deb sevgan qizim ham mendan voz kechdi. Nima deganini bilasizmi? Bir umr mana shu nogiron akamga qarab o'tamanmi dedi. Meni ham tushunyapsizmi oyi? Jonimga tegdi. Ey nodon. Onamizga baqirma. Ko'zing ko'r bo'ladi. Ey. Ey, jonim ketdi. Sendan qutulamanmi yo'q? Jim bo'l. Jir. Ha. O'g'lim, hammangizdan jirkanaman. Ketaman. O'g'lim, shoshma. Meni ham o'zimga yarasha orzu havaslarim bor. To'xta dedim senga. Bolam, to'xta. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Siz? Ha. U meni nogiron o'g'lim. Tug'ma nogiron.
Menga ham aytishgandi. Bolalar uyiga topshirgin deb. Lekin men bunday qila olmadim. Ko'rib turibsiz. Sizga o'zimni hayotimda misol qilib aytgandim. Mana shundan xulosa chiqaring, Akmaljon. Shifokorlik faoliyatimni boshlagan yillarim edi. Bir bemor bolaga jarrohlik amaliyotini o'tkazish kerak bo'lib qoldi. Biz uni tayyorladik. Men loqaydligim sabab bolani asab tizimi bosimini ko'tarishiga olib keladigan ukol tavsiya qildim. Oqibatda bola komaga tushib qoldi. O'ziga kelganda esa ko'zlari ko'rmasdi. Jarrohlik ham qoldirildi. Bola nogiron bo'lib qoldi. Men shu xatoimni jazosini tortyapman. Nogiron o'g'limga qaraganda gunohim yodimga tushaveradi. Bu esa ikki karra azob. Qizim, Dilnozam sog'ayib ketsin ey Xudo. Uni shu boricha yaxshi ko'raman. Axir u dilbandim. O'zing menga bergan ne'mat. Qizimni juda yaxshi ko'raman. Alo. Dilnoza o'ziga keldi. Nima? Sizni so'rayapti. O'ziga keldi? Xudoyim, o'zingga shukr. Hozir boraman. Oyi, xafa bo'lmang. Men sizni yaxshi ko'raman. Faqat siz siqilmang. Juda ham yaxshi ko'raman. Men ham seni yaxshi ko'raman, bolam. Ukingdan xafa bo'lma. Biroz charchabdi. Xo'p. Xo'p. Xo'p, oyi. Qizim, shu yerdaman. Oyi. Oyijon. Ha, qizim. Men yoningdaman. Bolajonim. Shu yerdaman. Oyijon. Sizni juda ham yaxshi ko'raman. Men ham seni yaxshi ko'raman. Bir tush ko'rdim. Tushimda. Dedim. Men siz bog'da yurgan ekanmiz. Men mana shu oyoqlarim bilan o'rtangizda yugurib yurganmishman. Asal, qizim o'zimni. Men seni shu holingda ham juda yaxshi ko'raman. Axir sen meni malikamsan-ku. Shirinim o'zimni. Aqlligim. Asalim. Nima? Ha, qizim. Dadam qonilar. Ayting, meni bu yerda olib ketsinlar. Menga yangi tufli kerakmas. Boshqa yangi olib bering deb xarxasha qilmayman. Faqat shu yerdan olib ketsinlar. Xo'p, qizim.
Judayam sog'indim. Xo'p qizim. Xo'p. Aytaman. Dadam kesirlar. Xo'p. Kızım, hazır ki. Deden geldiler. Hop, keyin. Hammamız bir gelikte. Bu yerden gidemez. Deden senge. Kup yine soğup geldiler. Hop mu kızım? Dilnoza. Dilnoza. Beni işleyebilsem mi kızım? Dilnoza. Dilnoza. Kızım. Kızım kuzingni ol. Hozir. Hozir dedin keladi Dilnoza. Kuzingni ol. Dedin keladi kuzingni ol Dilnoza. Keldim. Voy, turdingmi? Voy, o'zimni jonim. Qani? Ey xudo. Yaxshi ham qizim doktorlar nazoratida bo'lgan ekan. Mana, yurib chopqilab ketdi. Achi? Achi? Aji, aji. Aji. Uyumu canım. Mana azizler, Akmal'nin başıdan keçirgenleri şular. Biz bu yerde Akmal'ni ham, Layla'ni ham, unga maslahat bergan shifokorni ham muhokama qilishdan ojizmiz. Ular qanday qarorga kelishgan bo'lsa, o'zlari kelishdi. O'zlari yo'l tanlashdi. Biz hamma shunday yo'l tutishlari kerak degan fikrdan ham yiroqmiz. Hamma bunday vaziyatda o'zi xulosa chiqarish kerak. Lekin o'sha xulosa yuqorida aytganimizdek insoniylik mehru oqibat doirasida bo'lish kerak. Biz hamisha xulosa va qarorlar odamiylik doirasida bo'lishini so'raymiz va talab qilamiz. Shunda qanday qaror bo'lmasin, u to'g'ri qaror bo'ladi. To'g'ri tanlov bo'ladi. Mana azizlarim, shu bilan bugungi dasturimiz ham yakuniga yetdi. Tinchlik, xotirjamlik va hamisha yorug' yuz bilan ko'rishish hammamizga nasib etsin. Xayr, sog' omon bo'linglar.